Hozir qiziq voqea bo'ldi. Ko'rsatuvga kelyapman. Endi kiyinib chiqib ketatsam, sovchilar kelib qolishdi uyimga. Sovchilar bilan biroz suhbatlashib qoldim. Birinchi kuyov bilan birga keldi deyman. Kuyovdan so'rayman, "Xo'p, kuyov bo'luvchi, menga ayting, nikoh nima, xotin kim?" Javob yo'q. Qaynona qarib qolganman, bitta xizmatchi kerak, osh qilishga odam kerak edi, xizmatchi chaqiradi. Birinchi kelin qilishda, to'y qilishda xatoyimiz mana shundan boshlanadi. Biz uyga yordamchi xizmatkor olishdan boshlaymiz to'yni. Endi san'atkorlar haqida gap ketdi. Haqiqatan san'atkorlarda juda ham gap ko'p. Lekin o'zimizni o'zimiz evlasak, o'zimiz fidokorlik ko'rsatsak qo'limizdan keladi. Misol uchun, mana Anvar qori akam o'zlari biladilar, juda ham sodda, kamtar to'y qildim. O'g'limni uyladim, ikkita san'atkor keldi. U ham hurmat qilgani chaqirmadim. Ana, sizdek odam chaqirsangiz chaqirsam bo'lardi. Misol uchun, ertalab soat 7 dan 12 gacha osh bersam bo'ladi. Yo'q, kichkina bitta davrada osh qilib, shu xalqqa yuziga oyoq qo'ymaslik uchun shu harakatni qildim. Atrofimdagi hamma qo'llab-quvvatladi. Keyin yana bir narsa, borgan sari haqiqatan hadimizdan oshib ketyapmiz. Yaqinda bir to'yda bo'ldim. To'yda ko'pchilik xabari bo'lmasa kerak, lekin guvohlarim bor, to'y bo'lgan to'y. Lekin yaqinda eshitsam shu to'y buzilibdi. Kelin kuyov tomon, kelin tomondan kelgan ayollarga bittadan tilla uzuk tarqatdi. Yo'q, patnisda olib yurib uzuk tarqatishdi. Agar bu ham urfga kirsa, yana bitta balo bo'ladi. To'ylarda ko'cha-ko'yda o'zimiz ko'rib qolamiz, Xudoz aka, qator avtomobillar yo'l bermasdan video operator nimadan oynadan osilib suratga olib ketyapti. U yiqilib tushsa, yondagi bosib ketsa nima bo'ladi? Bunaqa holatlar juda ko'p bo'lyapti. Endi meni taklifim bor. Birinchi taklifim, Xudoz aka, to'y qilayotgan odam mahalla qo'mitasi bilan nafaqat maslahat olish kerak, balki ularni tavsiyalariga amal qilish kerak. Qat'iy qaror bilan mahalla qo'mitalariga agar mana shu to'yni mana shu chegaradan o'tsa to'y bo'lmaydi degan vakolatni berish kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Mana sizda shunaqa vakolat bo'lishi kerak. Misol uchun, yaqinda yana bitta tanishimiz qaytib keldi. Sababi qaynonasi onang aytganimni qilmadi. Sani olib kelgan pardangni dizayni uyimni dizayniga to'g'ri kelmadi deb haydadi. Insonni pardadan past qo'yish bu yo'q, parda qimmat bo'larmikin? Qizni otasi yo'q. Onasi bitta o'zi chet elga borib kelib, shu pardani 5,5 ming dollarga qilgan ekan. Unda dizayni yoqmabdi. Uyini dizayniga dizayni to'g'ri kelmabdi. Mana qarang. Demak, noshukurchilikni ham chegarasi ham bo'lmas ekanda. Endi keyin yana bir taklifim bor. Kelin kuyov turmush qurishga, love story qilishga bir hafta vaqtini ketkazadi. Vals tushishga vaqtini ketkazadi. Ammo lekin mening taklifim, agar qori akalarimiz qo'llab-quvvatlasa, yosh ulug'larimiz qo'llab-quvvatlasa, bir oy valsga tushishga emas, qori akalarning oldiga borib xotin kim, er kim, shuni maslahatini, nasihatini olsa, qori akalar qo'l qo'yib bersa, bu tayyor, er bo'lishga tayyor desa. Bugun oilalarimiz buzilishiga sabab erkaklarimiz erligini yo'qotib qo'yganliklari, erligini bilmaydi. Mana shu takliflar agar qo'llab-quvvatlansa, mahallada mahalla qo'mitasining raisi haqiqatdan shu to'yga boshchilik qilsa, mana shu kamchiliklar bo'lmaydi meni nazarimda.